Tezkor yangilik. Lokomotiv jamoasi va O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumkor yarim himoyachisi Sardor Rashidov endilikda faoliyatini Yevropa klubida davom ettiradi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kechalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar. E'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugungi dasturimizda ana shu ajoyib yangilikka to'xtalib o'tamiz. 2018-yilgi mavsumda Lokomotiv safida faoliyat yuritgan Sardor Rashidov keyingi faoliyatini Yevropada Portugaliyaning Nasional klubi safida davom ettiradi. O'tgan yilning yanvarida Lokomotiv safini to'ldirgan Sardor jamoa tarkibida ajoyib o'yinlar ko'rsatdi. U temir yurtchilar tarkibida 31 o'yinda qatnashib, 11 gol kiritishga muvaffaq bo'lgan. Hurmatli futbol ishqibozlari, mana futbolchilarimiz Yevropa sari yo'l olishda davom etishmoqda. Bu haqda o'z fikringizni albatta kommentariyaga yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.